Dasturlarimizda xabar berayotganimizdek, bugun nafaqat O'zbekiston, balki mintaqaning ko'plab hududlarida favqulodda holat kuzatildi. Energetika vazirligining xabar berishicha, soat 10:57 da Markaziy Osiyo yagona elektr tarmog'ida katta avariya bo'lish oqibatida mamlakatimiz hududlarida elektr energiya ta'minotida o'chishlar yuzaga keldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining topshirig'iga binoan elektr energiyasi ta'minotida yuzaga kelgan nosozliklar sababini aniqlash va bartaraf etish bo'yicha bosh vazir huzurida hukumat komissiyasi tuzildi. Komissiya tomonidan birinchi navbatda generatsiya jarayonini tiklash hamda yuqori va past kuchlanishli elektr tarmoqlariga kuchlanish berish yo'li bilan iste'molchilarning elektr ta'minotini tiklash vazifasi qo'yildi. Hukumat komissiyasi soha vakillariga sodir bo'lgan nosozliklar takrorlanmasligi, sabablarini aniqlash, elektr ta'minotining barqarorligini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqish hamda zudlik bilan amalga oshirish yuzasidan qator vazifalar yukladi. Yagona elektr tarmog'iga ulangan O'zbekiston elektr tarmog'i bu avariyaning salbiy ta'siri natijasida Toshkent va Sirdaryo issiqlik elektr stansiyalarida avariyaga qarshi himoya tizimi ishlab, ikkala stansiyaning ham avtomatik ravishda o'chishiga olib kelgan. Bu holat o'z o'rnida Talimarjon va To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyalarining ish faoliyatiga ham salbiy ta'sir ko'rsatgan. Natijada Farg'ona va Toshkent shahri va viloyati, Farg'ona vodiysi hududi, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo viloyatlari tarmoqlarida elektr energiyasi ta'minotida uzilishlar qayd etildi. Energetika vazirligi tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston elektr ta'minoti tizimi Markaziy Osiyo elektr energetika tizimi bilan parallel ravishda ishlaydi. Umumtizimning ma'lum bir hududida kuzatilgan nosozliklar boshqa hududlarni avariyadan saqlab qolishi yoki aksincha uning barqaror ishiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Avariyaga qarshi relayli himoya va avtomatika tizimi energiya tizim barqarorligi uchun amalga oshiriladigan texnik muhandislik holati bo'lib, u tizimda turli nosozlik hamda yong'inlar chiqishining oldini oladi. Bunday holat mamlakatimizda ilk marotaba kuzatilgan bo'lsa-da, soha mas'ullari va barcha tegishli tuzilmalar bilan hamkorlikda tezkor choralar ko'rildi. Har bir issiqlik elektr stansiyasini qo'shni davlat tarmoqlaridan uzgan holda alohida ishga tushirish va bosqichma-bosqich energiya ta'minotini tiklashga kirishildi. Hozirgi vaqtda Toshkent viloyatidagi Chorvoq, Hojikent va Tovoqsoy gidroelektr stansiyalari, Navoiy viloyatidagi Navoiy issiqlik elektr stansiyasi, Qoraqalpog'iston Respublikasidagi Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasi hamda Farg'ona viloyatidagi Farg'ona issiqlik elektr markazi orqali energetika tizimiga quvvat uzatish boshlandi. Shuningdek, Toshkent issiqlik elektr stansiyasining 7 ta energoblokidan 5 tasi barqaror faoliyat yuritishni boshladi. Ayni paytda respublikamiz hududlarida elektr energiyasi ta'minoti bosqichma-bosqich tiklanmoqda. Xususan, poytaxtimiz va uning atrofida elektr ta'minoti bosqichma-bosqich tiklanib, elektr tarmoqlari va podstansiyalar orqali iste'molchilarga elektr energiyasi yetkazib berilmoqda. Yuzaga kelgan vaziyat va uni bartaraf etish yuzasidan aholiga operativ tarzda axborotlar, ehtimoliy avariyalarning oldini olish haqida tegishli tavsiyalar berib borildi. Har bir vazirlik va idora xizmatlar faoliyati professional tarzda tashkil etilgani va xalqimizning hamjihatligi, birdamligi ushbu kutilmagan sinovda yana bir bor o'z so'zini aytdi. Ichki ishlar xodimlari tomonidan chorrahalarda tirbandlik va noxush holatlar yuzaga kelishining oldi olindi. Yirik shifoxonalar, xususan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi, Zangiota 1, Zangiota 2 kabi tibbiy maskanlarning operatsion bloklari qo'shimcha ta'minot generatorlariga ulangani sabab elektr energiyasidagi uzilish ularga ta'sir o'tkazmadi. Sog'liqni saqlash vazirligi tibbiy maskanlarning uzluksiz rejimda ishlash haqida ma'lum qilindi. Nosozlik sabab Toshkent metropolitenidagi tunnel va bekatlarda poyezd ichida qolgan barcha yo'lovchilar metropoliten xodimlari tomonidan xavfsiz evakuatsiya qilindi. Shu bilan birga Tosh shahar trans xizmat tomonidan metro liniyalari bo'ylab barcha stansiyalarda to'xtab o'tish asosida qo'shimcha avtobus harakati yo'lga qo'yildi.
Toshkent shahri va hududlardagi aeroportlar temir yo'l xizmatlari faoliyatida bir muddatlik tanaffus kuzatildi. Tezkor choralar sabab ushbu strategik ahamiyatga ega obyektlarda ham elektr ta'minoti tiklanib, reyslarni qabul qilish va jo'natish bosqichma-bosqich yo'lga qo'yilmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan ishchi guruh shtabi tuzilib, murojaatlar, chaqiriqlarga operativ tarzda javob qaytarilmoqda. Ko'p qavatli uylarning liftlarida qolib ketgan fuqarolarga yordam ko'rsatildi. Shtabning 78 147 1050 tezkor raqami kuchaytirilgan tartibda ishlamoqda. Ta'kidlash kerakki, vaziyat shaxsan prezidentimiz nazorati ostida. O'zbekiston energiya tizimini barqarorlashtirish hamda elektr ta'minoti va boshqa tarmoqlar ishini tiklash bo'yicha olib borilayotgan ishlar haqida deyarli har daqiqa davlatimiz rahbariga axborot berib borilmoqda.